Assalomu alaykum. Xabarlar, voqealar tafsiloti bilan tanishing. Efirda Qashqadaryo axboroti informatsion dasturi. Yurtimizda sud faxriylariga hurmat va ehtirom ko'rsatish, ularning bosib o'tgan hayot yo'li va mehnat faoliyatini keng targ'ib etish ishlariga e'tibor qaratilgan. Boisi sud tizimida uzoq yillar halol mehnat qilgan, adolat va qonun ustuvorligini ta'minlashga munosib hissa qo'shgan faxriylar bugungi avlod uchun ibrat maktabi hisoblanadi. Dastlabki lavhamiz shu haqda. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yurist Dilbar Murodova mamlakatimiz sud tizimida ko'p yillar samarali faoliyat yuritib, halollik va adolat tamoyillariga sodiqligi bilan el yurt hurmatiga sazovor bo'lgan sud faxriysidir. Yaqinda Sudyalar Oliy kengashi tashabbusi bilan o'z hayotini huquqshunoslik sohasiga bag'ishlagan va shu sohaning fidoyisi bo'lib, sud huquq sohasi rivojida beqiyos va munosib hissa qo'shgan Dilbar Murodova hayoti va faoliyatiga bag'ishlab, Adolatning bir dilbari nomli kitob nashr qilindi. Shahrisabz shahrida mazkur kitob taqdimotiga bag'ishlangan tadbir tashkil etildi. Dastlab Dilbar Murodova o'zi tahsil olgan Shahrisabz shahridagi 3-sonli o'rta ta'lim maktabiga tashrif buyurib, o'quvchi yoshlar bilan uchrashdi. Maktab yillarini iliq xotiralar bilan yodga olib, aynan shu dargohda olgan ta'lim va tarbiyasi uning hayotida mustahkam poydevor bo'lganini alohida ta'kidladi. Ustozlar esga olindi va mehmonlar ishtirokida maktab hovlisiga daraxt ko'chatlari ekildi. Tadbirning asosiy qismi Shahrisabz davlat pedagogika institutida davom etdi. Unda Dilbar Murodovaning yaqinlari, shogirdlari, keng jamoatchilik vakillari va talaba yoshlar ishtirok etishdi. Taqdimot marosimida Sudyalar Oliy kengashi matbuot kotibi Arslon Eshmurodov, Qashqadaryo viloyat sudi raisi Anvar Elmurodov va boshqa so'z olganlar Dilbar Murodovaning ko'p yillik faoliyati, adolatni qaror toptirish yo'lidagi xizmatlari, shogirdlar tarbiyasiga qo'shgan katta hissasi haqida samimiy fikrlarni izhor qilishdi. Halol, pok ishlar jamoatchilik orasida, xalq orasida yuksak obro' e'tibor qozongan insonlarni hayoti va faoliyatini alohida kitob qilib chiqarish bu Sudyalar Oliy kengashining eng muhim loyihalaridan biri hisoblanadi. Dilbar To'xtamishevni bu hayotda adolatli sudya sifatida, adolatli huquqshunos sifatida alohida e'tibor qozongan va Dilbar To'xtamishevni yana bitta juda ham bir muhim va eng asosiy xizmatlaridan biri sifatida aytish kerakki, o'sha paxta ishi nohaq ayblangan juda ko'plab insonlarning oqlanishida o'sha viloyat adliya boshqarmasining boshlig'i sifatida Dilbar To'xtamishevning ham alohida o'zining hissasi bor. Oldin bu inson haqida O'zbekiston xizmat ko'rsatgan yurist ayolini eshitgandim, lekin bugun tashrif chog'ida yana bir bor amin bo'ldimki, bu inson haqiqatdan ham matonatli, juda ham jasur ayollardan biri sifatida. Bu inson bilan tanishganimdan juda ham xursandman va u kishi yozgan kitobni albatta o'qib chiqib, kelgusida men ta'lim beradigan maktablardagi o'quvchilarga albatta yetkazaman. Ta'kidlanganidek, Adolatning bir dilbari kitobida Dilbar Murodovaning ibratli hayot yo'li, samarali va mashaqqatli mehnat faoliyati, kasbiy va insoniy fazilatlari keng yoritilgan. Kitob sahifalarida uning adolatga sadoqati, insonlar taqdiriga befarq emasligi, sudyalik kasbiga yuksak mas'uliyat bilan yondashib kelganligi haqida ta'sirli fikrlar o'rin olgan. Men uchun, oilam uchun juda ham bir xursandlik kun. Mana bugun Sudyalar Oliy kengashi, viloyat sudi kelib, mana shu men haqimda yozilgan kitobni taqdimotini o'tkazishyapti. Avvalambor ming bor rahmat aytaman ularga. Meni shu mo'jazgina, kichkinagina vatanim uchun qilgan mehnatimni e'tirof etishdi. Men juda xursandman. Hozir ham faxriy bo'lsam ham o'zimni mehnatimni, maslahatimni hech qachon ayamayman. O'zbekistonning kelajagidir. Men shu farzandlarimizning kelajagi uchun bor kuch-quvvatimni ayamasdan shularga hamisha o'zimni maslahatlarimni berib kelaman. Taqdimot davomida yig'ilganlar Dilbar Murodovaga samimiy tilaklari, kitob muallifi va tadbir tashkilotchilariga o'z minnatdorligini izhor etishib, bu kabi ezgu ishlar sud faxriylarining xizmatlarining munosib e'tirof etilishi, adolat tizimiga nisbatan ishonchni yanada mustahkamlashga xizmat qilishini ta'kidlashdi.